aleyküm assalom. Qani kesinlar mana asal bolalarim. Yaxshi kelib oldinglarmi? O'qishing yaxshimi qizim? Yaxshi. Sanchi o'g'lim? Bugun men 3 oldim dedi. Iye. Ne 3 olasan? Mani qizim har doim 5 oladi. Chunki u menga o'xshaydi. Ha, o'g'li sizga o'xshaydi. Sizdan o'tib ketgan borardi, 3 oladi-da. Bu nima degani? Adasiga nima qilibdi? A shunda bir binoyda kelishgan chiroyli ering bor, shukr qilmaysanmi? Qani bolajonlar, tez o'rninglardan turib, kiyimlarni almashtirib, yuz qo'linglarni yuvib kelinglar, bo'la qolinglar. Nima? Men sizni chiroyingizga nom botirib yeymanmi? Bir turib pul topmasangiz. Bu uyda faqat men ishlaymanmi, adasi? Ey, namuncha biddillaysan, ha? Ha, bir tuzuqroq ish chiqmasa nima qiling? O'zimga ham yoqmayapti bekorchi bo'lib yotish. Ha, bekorchi bo'lib yotish yoqmayotgan bo'lsa turing. Ishlang, pul toping. Ana ko'chaga chiqing. Ko'cha to'la ish. Qidirgan imkon topadi degan adasi. O'zi ozib yozib bir ishsiz uyda dam olib yotibman. Shuni ham ko'ra olmayapsanmi, xotin? Oy, xudoyim, ko'ra olmaslikdan mas bu adasi. Turing, pul toping. Ha, umrimiz o'tib ketyapti. Qachongacha bu ahvolda yotaverasiz? Ha, bo'pti. Men ko'chaga bir aylanib kelay. Kelgunimgacha ovqat tayyor bo'lsin. Qo'shni, kecha zo'r o'tirdi deydi. Oshi ham sayratvorsiz, gap yo'q lekin. Ha, o'zi mana shunaqa bir haftada bir qo'shnilar yig'ilib tursa yaxshi bo'lar. Ha, nimasini aytasiz? Yo'q, xormanglar, xormanglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, qo'shni. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Bormisiz? Ha, yuribman, sekin. Hamdo, qo'shnilarga ham qo'shilib turing. Ha, biroz ishlarim chiqib qoldi-da. A, bu kecha ham mahallada osh qildi. Nega u chaqirsak ham chiqmadingiz? Ha, endi bir shunaqa bo'lib qoldi-da. Qo'shni. Agar puldan muammo bo'layotgan bo'lsa ayting. A, biz nima qilib yuramiz, to'g'rimi qo'shni? Ayyo, gap pulda emas. Vaqtim bo'lmay qoldi, qo'shni. A, Sanjarbek. Ho, mashinangizni yo'l chetida qoldiribsiz-ku. Axir u yerda to'xtash mumkin emas bo'lsa, birortasi rasmga olib ketmasa? Ha, yo'q, ay qo'shni, nima deganingiz? Hammasi o'zimizgilar-ku. Kim ham rasmga oladi? Endi hozir bilib oladim. Rasm? Ha? Qanaqa rasm? Eshitmadingizmi? Hozir mashinangizni to'xtash mumkin emas joyga qo'yib ketsangiz, odamlar kelib rasmga olib, topshirib pul ishlashayotgan ekan. Yo'g'i? Ha, rost qo'shni. Har bitta olib topshirilgan suratga yaxshigina pul to'lashayotgan ekan. Ha, mayli unda, sizlar gaplashib turinglar, men boradigan joyim bor edi. Qo'shni, ko'rishamiz. Mayli, xo'p. Mayli, yaxshi o'tiringlar, xo'p. Yana uyga qaytib ketdimi bu? Ha, Sanjarbek, boring, mashinani olib qo'ya qoling. Ko'ngil xotirjam. Qizim bo'laqo, narsalarni olgin. Ovqat tezroq harakat qiling. Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Nima ovqat qilyapsan? Bolta sho'rva. Namuncha tiling zaharlashgan ha sani? Bunda bir narsani so'rab ham bo'lmaydi. Dada, bolta sho'rva qanaqa ovqat? Oying yangicha ovqatida qizim. Dada, ertaga maktab fondiga pul olib borishim kerak ekan. Qizim, o'qituvchingga et pulni o'zim beraman. Adingni og'ri bo'lib so'rama, baribir pullari yo'q. Ana, oying o'zi hal qilar ekan qizim. Bo'pti, men ketdim. Kech bo'lganda. Yana qayoqqa? İşim var. Nima ish ekan? Bu xotinlarga tushunmaysan-ku. İşlese ham bir balo, işlemese ham. Sani nima ishing bor, ovqatingni qilgin. Oyi, dadam qorovul bo'lib ishga kirdilarmi? Kech bo'lganda ketyaptilar. Yo'q qizim. Qorovul bo'lib ishga kirmaganlar. Yana bir baloni boshladilarmi deyman-da. Bo'la qotingiz.
yaptıcı. Zamobilde kadar oğlum alayım. Şaşma oysa. Bollanma uzun maktabı taşıp getirmem. Ha, adası? Kuyoş kayadan çıktı? Kuyoş biz üyden çıktı da onası. Uzun taşıp koymak hem uşa tarafta işim var. Hmm. Tamam Mayla, şunu sigeyim Rahman. Kanki ettik, valla ayağıyla gidiyle, tez. Oldu, yakışı oldu. Hop Mayla, yakışı bariyle. İhtiyat boliyle, hop mu boliyle canlı? Hop, yakışı bariyle. Koşna. Ya selam aleyküm. Yaxşısınız? Rahmet. Ha, ne oldu? Ne kayfiyatı yok? Ne körmüs mü? Maşinamı ruhsatsız joyga qo'yib qo'ygan edim. E, kimdir rasmga olib jo'natibdi meni. Bugun uyimga xat kelib turibdi. Yaxshi ish bo'lmabdi koşna. O'zi yaqinda mashinamni ijara pulini to'laydigan vaqtim kelgan bo'lsa. Endi qaysi biriga yetkazaman? Boshim qotdi. Ha, yomon bo'pti koşna. Odamlarga ham hayronsan-da. Yani makalede şuna kış kılıp ha? Bu bile adamların kargışını alıp kancı empül topardı. Doğru. Ha, koynum ses durdu. Bu işi bir gün adam kımaken. Şu yakın ortada duradık anladan bir tas kıyken. Mayla, koşuna tüşkürlükle düşmek. Belki hamaz yakışılıkla dur. Mayla, ben kira kalıyım yüge. Koruşamız. Hop hop, çıkın yüge. Şu koşun canım gümanım vardı. O'zi uyda ishsiz o'tiradi. Yani tag'im bilmadim. Onasi? Ona jonisi? Labi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsanmi? Ha. Ha? Bu paket ko'tarib qopsiz? Ha, bugun bozorlik qilib keldim. Kechqurun bir osh qilgan mazaq osh yedik. Rostdan ham ish topdingizmi? Ye, uzumini yegunu bog'ini so'raman. E, bu yog'iga endi har kuni bozorlik qilib kelaman. Bugun juda ko'p ishlab oldim. Biroz dam olaman. Oshing pishgandan keyin chaqirasan. Xo'pmi? Ha. Bir nimani boshlamagan bo'linglar. Bugun yaxshi bo'ldi. Oh.
Kuz değmesin. Bugün işimiz yaxşı. Endi bularni hammasini bir jo'natib olsam, pulda tayyor. Ertaga ham 30 ta 40 ta mashinani rasmga olsam, ishim besh bo'ladi. Ana ketdi. Oysa, bo'pti. Men ishga ketdim. Xotiramni kechroq aytaman. Kech bo'lganligini qanaqa ish? Ha, ishdagi ish? Ha, o'zing ishlamayapsiz deb quloqimni ham yeding-ku? Ya, to'xtang o'zi siz. Nima ish bilan shug'ullanyapsiz? Nima ish qilyapsiz o'zi? Obbo. Xotiramni men o'g'irlik qilarmidim? Ishingizdan qo'rqmasangiz, unda nima ishligini nega aytmayapsiz? Qo'ymas ekansan-da. Bitti ağayınım iş topu bergen. Keçkurun dokonluğun mal gelerken. Şunu düşürüşümüz gerek. Rastan mı? Yok, yalgandan. Bopti, kop gafırma mek ettim. Hatırama keçirak gelemem. Bopti, bopti. İhtiyat bulayım. Ha. Doğru bop, doğru geleyim de. Ya qormaya qo'shni. Ya qo'rqitdingiz-ku qo'shni. Yaxshimisiz? Rahmat. Uzr agar qo'rqitgan bo'lsam. Yo, hazillashdim. Nima qo'rqar ekanman? Hammasi joyida. Tinchlikmi o'zi? Ha, tinchlik. Xotinlarni bilasiz-ku. Qizimni sal mazasi qochib qolgan ekan, shunga doriga chiqib ketyapti-ku. Men hozir yaxshimi? Yordam kerak emasmi? Yo'q. Yordam kerak bo'lsa, yeting, kelingizga aytaman, qo'rqib qo'yadi. Ayo, ko'rsatmasin, hozir yaxshi qo'shni. Har ehtimolga qarshi dori olib kelib qo'y, kechqurun yana ismalab qolmasin. Ha, menda biror ishingiz yo'qmi-da? Bo'l-bo'l, yo'ldan qoldirmay qo'ya qoling. Yordam kerak bo'lsa yetarsiz. Mayli, qo'shni. Xo'p, yaxshi etib oling. Qo'rqitdi-ya. Bugün kelishib olganmi? Birortasi ham yo'l yoqasiga mashina qo'ymagan. Ha, mayli. Boshqa joyga boramiz. Qani, qo'shni, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qizingiz mazasi yo'q deb eshitdim, yaxshi bo'lib qoldirami? Voy. Tovba, qizim soppasoq. Hozir mana maktabga tashlab kelyapman. Ha, kecha Iris dorixonaga ketyapman. Qizimni mazasi yo'q degan edilar. Voy, tovba. Tushunmadim. Mayli, uzr, balkim adashgandirman. Sog' bo'ling, qo'shni, chiqinglar. Yana nimalarni boshlab yuribdilar-ya bular, tovba. Assalom. Ha, dasi. Yana nimalarni boshlab yuribsiz? Nimani boshlanma? Qo'shniga qizimiz kasal deb nega yolg'on gapirdingiz? Qizimiz to'g'risida yolg'on gapirishga uyalmadingizmi? Yo, boshqa bahoningiz yo'qmidi? Ha, umi. O'zi kechqurun ketayotganimda yo'limdan chiqib qoldi. Nima endi men qo'shniga do'konda yuk tashuvchi bo'lib ishlayapman demayman-ku? Boshqa bahona qilsangiz bo'lmasmidi? To'g'risini aytolmaysizmi? Bo'ldi. Hadi terga urmagin. Men charchaganman.
yer Uchtepa Outlet Center. Avtoturargohda ham joylar yetarli. Hiç kim ko'chaga mashina ham qo'ymabdi. Mayli, boshqa joyga boramiz. Qorning og'riydi? Voy. Issig'ing bormi? Adasi? Adasi? Ha, tinchlikmi? Qizingiz mazasi bo'lmayapti. Tez mashina topib keling. Kasalxonaga borishimiz kerak. Nima bo'ldi? Qarang, issig'i chiqyapti. To'xta, tez yordam chaqiraman. Voy. Qanaqa tez yordam? Tez yordam yetib kelguncha nima qizim qiynalib yotadimi? Ha, bo'pti, hozir mashina topib kelaman. Qizim sabr qil. Hozir adiy mashina olib kelinglar, xo'p? Kasalxonaga boramiz. Qattiq og'riyaptimi? Ha, juda ham qattiq og'riyapti. Oy, bolajon, men nima yegandingiz o'zi? Maktabda nima yegandingiz? Hech nima. Bolichka yegandim. Oy, xudoyim, men issig'im ham baland. Sanjar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Iltimos, yordam qiling. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Qizimning mazasi qochib qoldi. Doktorxonaga olib borish kerak, birorta mashina to'xtamayapti. Mashinangizni olib boringlar, iltimos. Voy, iltimos shart emas, boring, olib chiqaman, borib turaman orqangizdan. Xo'p, tezlashing, tezlashing, xo'p. Ya qo'shdi, qizingiz yaxshimi? O'tiring. Ha. Hozir ahvoli yaxshi. Doktor bilan gaplashdim. Agar 10 daqiqa kech qolganingizda ahvoli og'irlashardi deb aytib qoldi. Yaxshi ham vaqtida olib kelibmiz. Sizga rahmat, Sanjarbek. Mayli, ilohim qizingiz sog'ayib ketsin. Agar siz bo'lmaganingizda qizimni vaqtida olib kela olmasdik. Lekin Sanjarbek, men sizga ko'p yomonlik qilganman. Tushunmadim. Esizdami? Mashinamni kimdir suratga tushirib jo'natibdi dedingiz. O'sha menman. To'g'risini aytsam, o'sha paytda shu ishni qilgansiz deb gumon qilgan edim. Siz hatto shu narsalarni sezgan bo'lsangiz ham menga yaxshilik qildingiz. Sanjarbek, kechira olsangiz meni kechiring. Bejizga aytishmagan-ku. Uzoqdagi qarindoshdan yaqindagi qo'shning yaxshi deb. Men
ishsizligimni bahona qilib ahmoqlik qilib qo'ydim. Men sizdan xafa emasman. Buni o'ylamang. Aytishadi-yu, odamdan faqat yaxshilik qoladi. Muhimi qizingiz sog'-salomat bo'lsa bas. Qani yuring endi uyga boraylik. Ayolingiz ham xavotir olib o'tirgandir. Yuring, ketdik. Onasi bola qotis, ishga kech qolaman. Mana adasi. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. O'zingiz ehtiyot qiling, yaxshi ishlang. Adasi. Rostdan ham ishga kirib olganingiz yaxshi bo'ldi-da. Nimasini aytasan onasi? Qara, o'zim ham qayoqda ishlarni qilib yuribman-a. Mana ko'z tegmasin, hozir ishim yaxshi. Haydovchi bo'lib ishga kirganman. Bo'pti. O'zlar kutib qolmasin, men kech qolaman. Mayli, yaxshi o'tiringlar, xo'p. O'zingiz ehtiyot qiling. O'tiram, yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Tinchlik manasi nima ekan? Kimdir mashinamni rasmga oldi. Jarima xati. Jarima xati?